do'stlarimiz bilmasdan yo yanglishib Afg'onistonda o'zbek tili milliy kunini tanlashda ya'ni shoshma-shosharlik bilan ajala bilan O'zbekistonda o'zbek tilini rasmiyatga o'tgan yo davlat maqomi olgan kunni tanlaganlar. Bu ikki gapni o'rtasiga hech qanday bir aloqa yo'q. O'zbekiston asosiy qonuni yo konstitutsiyasini 7-moddasiga va 4-moddasiga qarasangiz, o'rga aytadi, o'zbek tili O'zbekistonning rasmiy tilidir. Ayni shaklda Afg'onistonda 14 jaddi 1382 yili bir umr muborizadan keyin o'zbek tili, turkman tili rasmiyat topgan. U yuzdan bizlar milliy kun deganimizda davlatlarga tegishli bo'ladi. Bu Afg'oniston davlati tomonidan belgilanadi va nishonlanadi va bu Afg'oniston asosiy qonuniga tayanib bu nishonlanishi va bayram tutilishi kerak. Endi sizning asosiy qarshiligingiz nima? Bir tomondan buni ijobiy aytayapsiz, bir tomondan ham rad qilyapsiz. Bu qaror saylov zamonida olindi. Buni saylovga bir abzor sifatida bir 4-5 kishi madaniy kishilarimiz, o'zlarini tilshunos sifatida tanitgan kishilarimiz o'sha timga yo o'sha saylovga xizmat qilish uchun buni u zamonga ilgari surdilar va ajala bilan noto'g'ri tarixni berdilar. Bir o'lkani tarixida tayin bo'layotgan bir kunni qo'l ustida olsangiz, eng oz shu o'lkaning shu tilga gapirayotgan ziyolilar bilan maslahat qilishingiz kerak bo'ladi. Bizlarni shamol va shamol sharq va Kobulda eng oz 7-8 ta oliy o'quv yurtida o'zbek tili departamenti bor. Hech birisini mas'ullari bilan, ustozlari bilan va Afg'oniston ichkarisi va tashqarisida yashayotgan o'zbek ziyolilari, madaniylari hech birisi bilan maslahat bo'lgan emas. Kampaniya jarayonida bu tarix belgilandi. Ayni holda bu 10-15 kishi olingan qaror deyapsiz. Lekin u yerda bir qator madaniy tashkilotlar jamhur raisiga shunday taklif bilan chiqqandi. Bizlar bilasizki, Afg'onistonda har doim bir minnatni eshitib kelamizki, o'zbeklar O'zbekistondan kelgindi. Tojiklar Tojikistondan kelgindi, azoralar Erondan, bular o'z o'lkalariga ketsin. Yo'q. Tarix bo'yicha chegaralar, siyosiy chegaralar belli bo'lmasdan oldin bizlarni bobo ajdodimiz Omu daryodan bu tomonga yashab kelganlar. Va bizlar bu yerni bumi xalqimiz, o'zbekmiz, faxrlanamiz, O'zbekiston xalqi bilan qondoshmiz, O'zbekiston bilan yaqin aloqadamiz. Va ammo Afg'oniston o'zbekimiz. Bu mujodilalar, bu yerdagi o'zbeklarning mujodilasi natijasida bu til Afg'oniston asosiy qonunida rasmiyat topgan. Bizlar hech qachon o'zbekistonsiz tilimizni ravoj bera olmaymiz. Va lozim bo'lsa, Afg'oniston davlatini shunga undaymizki, O'zbekiston davlati bilan birgalikka. Lozim bo'lsa, boshqa qo'shni o'lkadagi o'zbeklar birgalikda bizlar o'zbek tili xalqaro kunini tanlaylik va dunyoni har bir yerida yashayotgan o'zbeklar bu xalqaro kunni nishonlasin. Buna sizning chiqishingiz ortidan tilni siyosatga aralashtirmang degan chaqiriqlar yangrayapti. Sizning bu xususdagi javobingiz nima? Va bu qiziq bahslarga ham sabab bo'layapti ayni holda. Men yozgan maqolaga shu milliy kunni taklif qilgan 10 kishilik komissiya a'zosidan hech qanday bir mantiqiy bir javob topmadim, ko'rmadim hech bir yerda. Ba'zilar ijtimoiy tarmoqlarda ham murojaat qilib, bo'lgan ish bo'lgan, endi qarama-qarshiliklarga barham berib, birgalikda harakat qilish kerak degan fikrni bildiryapti. Bu bunday vaziyatda bu otifiy va esosotiy gaplar joyini tutmaydi. Bu otifiy gaplar faqat avom mardumni tahrik qilish uchun bizlar qilgan ish to'g'ri ish. To'g'ri ish, olqishlaymiz, ammo tarixi noto'g'ri. Tarixini isloq qilsak, ya'ni o'sha o'zbekka ko'z qo'yganday bo'ladi. Sizningcha Afg'onistonda o'zbek tili ravoji uchun nima ish qilish kerak? Va shaxsan o'zingiz hozirga qadar nima qilgansiz? Amma ishni na jumbish yakkalikka qila oladi, na mannasiz. Qilsinlar. Meni e'tirozim buki, tarix jal bo'lmasin. To'g'ri tarix tanlansin. Buni tarixini tag'ir berib kelayotgan naslni bir arajga qo'ymaylik. Ikki yo'lga qo'ymaylik. Qaysi bizlarga to'g'ri ekan degan. Bizlar oz ish qilaylik, to'g'ri ish qilaylik. Qancha hukumat bizlarni himoyat qiladi, xonasi obod.
qilmaydi, o'z shaxsiy harakatimizni qilaylik. Zotan til va madaniyat, pul va imkoniyat moddiyot bilan tuzalmaydi, unga zarfiyat kerak. Bizlarning tilimizga zarfiyat bor. O'qigan yigitlarimiz bor. Bizlarni qalamkash buyuk ustozlarimiz bor. Hozirgacha ham shaxsiy tashabbuslari bilan chop qilib kelayotibdilar asarlarini. Bu yo'lda qadam va qalam urib kelayotibdilar. Bizlar buni himoyat asosiy qilishimiz kerak, bularni bir markaziyatga yig'ishimiz kerak.